Ma. Siz olay. Yağdan. Yağdan. Mana bu odam MCS'da ishlaydi, hamma yoqda syomka qilib, ha endi suv o'sha uruin, pasaygan yo'q. O, nepa chapun ketdi uylar, qarang. Bir boraylik. Alisher aka, Alisher aka, uyingizga kirganingiz yo'qmi? Uyni ichiga kirdimi suv? Allah o'zi aytmoqchi. Tarafaga bosadi, yo'q. Xona chapashlagan. Bular traktor surib yubordimi? Ha? Yo'q. Mercedes qanday o'ylabdi? Dalbay. Sizga shu anjolga qo'l o'g'asi aytdim. To'xtaldi.